Keling, obunachilar, mana syomkani boshladik xudo xolasi. Birinchi labomiz Koreyski. Yili 2013. Propan gazi bor. Shep, pulini shitirga necha pul deyapsiz? 7300 ga beramiz. Naqd bo'lsa kamaytirib berasiz, telefon qilish orada aka. Telefon nomerini ayting. Shu beramiz. 90lik. 90lik. 572. 572. 79. 79. 88. 88. Gazi bor, gaz propan bor dedi. Yurganichi? Yurgani 256. 256. Kiraskasi? Kiraskasi bor, yetadi. Chaqib bor. Chaqichkolari bor. Telefon nomerini aytdik, mashinani aytdik. Endi mashinani qator ko'rsatib qo'yamiz. Mana baland holatlari. Qarab ko'ringlar. Mana salon holatlari ko'rib turibsizlar. Bo'lik chuqur bor. Mana mashinaning ko'rinish holati. Orqa balon mos usleniya bo'lgan, metan propan bor deyapti. Eng qizig'i mana tunuka qoplangan. Mana orqadan ko'rinishi. Kiraska bu yer bu yerda bor ekan mana. Yo'qsa akaga aloqaga chiqib olasizlar. Telefon nomerida aytdi o'zi mana, ko'rib turibsizlar. Koreyski 2013. Keyingi labomiz mana ko'rib turibsizlar obunachilar. Damas da labo qilingan, chiroyli qilib ishga tayyor qilib qo'ygan, 2005-yilda ishlab chiqarilgan. Aka pulini gaplashaylik, keyin mashinani ko'rsataman. Shtirga gapiring, shtir. Mana aka shtirga 5300 ga beraman. Shtirga. Ketdim degan bo'lsa, puli naqd bo'lsa, shtirga 5300 ga beraman. Berib olasiz. Propan bor. Yo, metan bor. Ha, metan bor. Damaslar bor. Damaslar bor, metan bor. Nima kamchiligi bor aka? Aka, buni karobkasida ikkalasi ozgina dovushi bor. Ozgina dovushi bor. Nomerni ayting. Nomer 93lik. 93lik. 570. 570. 1095. 1095. Mashinani bir qator ko'rsataman. Yoqqan bo'lsa, aloqaga chiqib olasizlar. Salon holatlari, qarab ko'ringlar. Bu mana salon holatlari. Chiqol bor. Bo'lik topa olasizlar. Mana bu tunukalar qoplangan ekan mana. Orqa balon metan qo'yilgan. Kiraskasi, kiraskasi. Endi bular kiraska bu 2005-yilda bunaqa chiqmagan, u polni bo'lgan. Asosiy bo'lganda. Udari yo'qmi? Yo'q, mashinada qattiq udari yo'q, kira qilib turgan Damasni kesib, mashinasi holatga. Kira qilingan Damas shu holatga kelingan, ishga tayyor qilib qo'ygan, mana ko'rib turibsizlar. Yoqqan bo'lsa, ber desa qidira olamiz. Ha, o'zi usta ekan akamiz. Usta nomerni bir qator qaytarib qo'ying unda yana. 93lik. 93lik. 570, 1095. 1095. Shunga chiqsanglar, Damasinglar bo'lsa, xuddi shunday qilib chiroyli qilib labo ham qilish beraverar ekan. Olib ham qorasizlarmi eskiroq Damas bo'lsa? Olib o'zlari ishlog'i sotish bilan qolar ekan. Damasinglar bo'lsa, akiga aloqaga chiqib olasizlar. Bozoringiz bersin aka. Mana mashinani ko'rinish holati. Yoqqan bo'lsa, akaga aloqaga chiqib olasizlar. Qo'ldan kelganicha harakat qilyapmiz. Kamchiliklar bo'lsa, telefon qilib so'rayverasizlar. Obunachilar, mana ko'rib turibsizlar, keyingi labomiz ham 2012-yilgi Koreyski labo. Yurgan qancha dedik? 327 dedik. Kiraskachi? Kiraska yo'q, ikkita joyda petnosi. Kiraska yo'q, ikkita joyda petnosi bor ekan. Kiraska toza. Shtirga necha pulga berasiz? Pulni aytib qo'ying, keyin mashinani ko'rsatib qo'yaylik. Bo'lmaydi, shuni. Shtirga hozir telefon qilib so'rayapti. Bungacha mashinani bir qator ko'rsatib qo'yamiz. Ikkita joyda petnosi bor ekan, kiraskasi yo'q ekan. Balon holatlari. Orqa balon. Ko'rib turibsizlar mana. Metani ko'rinib turibdi. Propan ham bormi yo'q bilmayman mana. Orqa tunuka qoplangan, yumshoq balonlar qo'yilgan. Polik chuqur taqilgan mana, ko'rib turibsizlar. Chiroyli bo'lib. Bu mana oldi balon holatlari, yumshoq balon qo'yilgan ekan. Aka, necha pul ekan aka? Shtirga? Shtirga ham 7000. Ya'ni ikkita joyda petnosi bor deyapti. Nomeringizni ayting unda. Nomer 90lik. 90lik. 623. 623. 6662. 6662. Bu nima, gaz propan ham bormi? Propan. Gaz propan dokumentlari bor-a? Yurgani ozroq ekan. 7.5 ga deyapti. Endi kamini so'rayverasizlar, ozgina tushib beradi endi. Naqd pul bo'lsanglar beradi. Aka, variant-variantlar yo'q-a? Naqqa. Bozoringiz bersin.
Bunu açılamayın, körüp tuşla kengi damas labımız 2004 yılı işlep çıkarılgın. Kiraz kez kanaka mı? Bir kadar asijit boğun da, doğru mu? Ha, boğun. Asijit boğun. Metan var? Yok. Ha, metan benzin yürü ara. Ha, metan benzin yürü ara. Dürgeni kanaka bunu? 93. 93? 1000. Yürgen mi? 900? 930 kança ya, hullas. Kiraskasını ettik. Asijit bo'lgan bir qator damasimiz labo qilingan. Endi arzon so'ragan akalarimiz uchun. Uka, pulini necha pul deyapsiz? 55 ga beramiz aka. 55 shtirgachi. Ma'qul dedi yo'q. Masalan, 55. Nomerni ayting, keyin mashinani ko'rsatdim. Telefon nomeringiz 94. 94lik. 604. 604. 8175. 8175. Shu nomerga maşini yoksa alaka geçik orasılar. Yani balon halatları. Hadi gireli o. Yani salon halatlarını götürürsünler. Poli kasesiler çikol var. Duyulgen bana patalog. Arka halatları. Üstünlükeni kapılıyorsunlar. Arka balon. 65'lerlik metan gaz balonlarımız işlep durdu. Yani yokkan bası çikol orasılar ki alakayı. Bir qator asijit bo'lgan. Benzin metanda yurar ekan mashina. Obunachilar mana arzonroq so'raganlarga yana ham tentlik labolarimiz 95-yil ishlab chiqarilgan. Buni shib kraskasi qanaqa? Kraskalari bor. Kraskalari bor. Lekin ramalari butun kuzib bortlari yangidir. Rama butun tentlari bilan. Moskarovka zo'r. Moskarovka zo'r, ovozi yo'q. Metanimiz bor. Metan 15 yili. Qancha? 15 yili. Ha, yili 15, o'zi 65 talik. 65 talik. Kraska u yerda bu yerda bor aytdik. Telefon nomerini ayting, 97 lik. 991 2083. 2083. Pulini aytaylik yana ikkinda, shu. Endi 4800 deyapti, endi mijozlar uchun. Obunachilar uchun so'mi qog'ozmi 50 million deyapmiz-da, masalan 45 ta dollarga sotib olaveramiz. Shtirgachi? Shtirga 45 ta beramiz. Endi ozgina ustiga qilib beramiz. Shunaqa bering-a, yo'qsa telefon qilishadigan bo'lsa. Mana hovlizlari. Eshik ochib qo'yamiz. Yevropa qilish kerak ekan. Mana ichki holatlarini ko'ryapsizlar. Magnitofonlar bor, kolonkalari bor. Magnitofon, kolonka, mana tom patolog. Yonadi salonimiz, kechasi ham qarab yonadi. Eshitdinglar? Tentlar bilan o'tirsizlar. Koreyskiy mashina. Ha, bu koreyskiy-da? Moyi g'ishtinlardik. Ko'rib turibsizlar. Tentimiz taxlanadigan ekan. Taxlanadigan. Yoqqan bo'lsa, shu hozirgi nomerga aloqaga chiqa olasizlar. Bozoringiz bersin aka. Mana. Davlat Qorontepa tumanida istirohat bog'ini yonida joylashgan bebel seximizga obunachilar sizlar taklif qilamiz. Mana shu yerda ko'rib turgan bebellarlar hammasini qilish beradi. Telefon qilib zakaz qila olasizlar. Ekrandagi nomerlarga telefon qilsangiz, Telegram raqamlarimiz bor. Bizni kanaldan desanglar, vodiy bo'lib obязательно dastavkalarimiz bor. Obunachilar, mana keyingi labomiz yangi minaman deganlar uchun mana ko'rib turibsizlar. Bu tayyor qilingan aka hozir yumshoq balon qo'yilibdi, tunuka qoplanibdi, metan qo'yilibdi. Chiqol polik shumka bo'lgan hamma yo'q. Endi bunaki 2023 dedik, yurgani 9800 yurgan. Puluchi shtirga ayting, keyin mashinani ko'rsataman aka. Puli shtirga 10500 bo'ladi. 10500 variantlarchi? Yo'q. Yo'q. Nomerni ayting. 93lik. 93lik. 865. 865. 90 00. 865 90 00. 93ligi. Bir qator mashinani ko'rsataman. Mashina tayyor, yumshoq balon qo'yilgan. Shumka bo'lgan. Mana ko'rib turibsizlar balon holatlari. Mana salon holatlari ko'rib turibsizlar. Chiqol qo'yilgan, polik bor. Mana patolog holatlari yangi minaman deganlar uchun bitta qo'shib qo'yapmiz. Tunuka qoplangan mana qattiqidan. Orqa balon mana.
Yürüyasılar, risoglar koyulgen, usuleniye boğgen, 65 tane metal malumlarımız var. Bu bana arkadan görünüş halatları 10.500 gibi birerken, yengisinin 2023 bana. Hesapta 10.000 yürüyen egen, görüntürsüler. Arenter'de al orası da abunacılar. Eskilerden de görsettik. Yengi minemende yerler için. Bana görüntürsüler. Tanık bana kiraske petno hiç nesesi yok iken. Sop tıkılıp, kıldı kılıp ola orasılar.